I'm a man. Находки шоу-пресс. Манавгу пресс. Ставьте клин на YouTube. А какие пресс курсат Queen? Эффект прикс, бят. Выход тонутый. Ставьте Queen на YouTube. Зеркалка лёд выход тонутый. Бейш мигру бульбонности и габоли. Janir bilan gaplasha olmaganimdan keyin nima qilay? Xayolimga siz keldingiz. Siz ham bunchalik jahlingiz chiqishini o'ylab ko'rmagan ekanman. Jahlim chiqmayapti, jahl qilmayapman. Lekin menga qara, bu odam hozir yo'q. Demakki, bolani istamayapti. Sen esa oldi. Men bu odamni qattiq sevaman. U ham meni sevishini bilaman. Faqat jasorat qila olmayapti. Juda qo'rqayapti. Buning nima aloqasi bor? Balki Janer bu vaziyatga tayyor emasdir. Rejasida bola yo'q bo'lsa kerak. Sen ham darrov yukingni ortirib olma. Jahling chiqsa, senga ham bolangga ham zarar bo'ladi. Chetin. Nimalar deyapsiz? Homilador ayolga aytiladigan gaplarmi bular? Oldirdiyotganingiz tirik jonku. Qanday ko'zi qaysin? Istasa tug'aversin. O'sha odam ham mas'uliyatini bilishga majbur. Janer o'zi kim? Men tanimanmi? Xudo xayringni bersin, Nedret, sen qayerdan taniysan? Janer bizni Antaliyadagi qurilish maydonimizda ishlaydi. Bu yerga onda-sonda keladi. Balkim. Chetin, menga qarang. Bu odamni topasiz. Yoshgina bir ayolni tuyg'ulari bilan o'ynashib, keyin qochib ketgani nimasi? Hisobini so'rang. Qizim, biror nimaga muhtojlik sezsang, qo'ng'iroq qil. Bu meni raqamim. Sizdan minnatdorman. To'g'risini aytaman, qizim. Bunaqa beburd insonlarga umuman xushim yo'q. Yolg'iz ayol topilsa, darrov foydalanib qolishadi. Lekin xavotir olma. Endi yolg'iz emassan. Rahmat. Sizdan juda minnatdorman, Chetinbek. O'rtada bola masalasi bo'lganidan keyin men nima qilishimni bilmay uyingizga keldim. Hech shubham yo'qki, menga albatta yordam berasiz. Xayrli oqshom. Xayrli oqshom. Aliya zo'r uxladi. Opam davolanishi kerak. Bilaman. U uchun eng yaxshi shifoxonani topaman. Keyin opamni shifoxona bo'lmaydi. Odamlar eshitsa gap-so'z ko'payadi. Obro'li, e'tiborli odamlarmiz. Vaziyatning jiddiyligini anglab yetishingiz uchun yana nima bo'lish kerak, dada? Opam o'z joniga qasd qilishga urindi. Aliya buni ko'rdi. Siz esa hali ham obro' e'tibor haqida qayg'uryapsiz. Opamni kasalxonaga yotqizishimiz kerak. Yashirishni topamiz. Haftada necha kun borish kerak bo'lsa, borib suhbatlashadi. Xalqqa sharmanda bo'lishni keragi yo'q. Yaxshi, unda ko'rasiz. Opam bu safar nishonni aniq oladi. Bo'ldi. Xuddi men bu yerda yo'qdek nega o'zaro gaplashyapsizlar? Seni foydang uchun o'zlim qizim.
Menga jinni degan yozuvli ko'ylakni kiydirib, bir xonaga qamab qo'ymoqchimisizlar? Meni o'zingizdan soqit qilmoqchimisiz, dada? O'zlim. Opa. Muolaja olishingiz kerak. Tushunyapsizmi? Meni oilamdan ayirmang. Meni qizimdan ayirmang. Nima desangiz qilaman. Istasangiz doktorga boraman, ammo meni bir xonaga qamaganingizdan ko'ra o'ldirganingiz yaxshiroq. Bo'ldi qizim. So'z beraman. Bunday ish bo'lmaydi. Siz nima istasangiz shuni qiling dedi. Ammo men opamni falokatga uchrashiga tomoshabin bo'lib tura olmayman. Biz bu yerga Zeynep bilan gaplashib buni olib ketishga keldik. Sen to'satdan shu yerda qolaman deyapsan. Tushuning meni. Zeynep bu yerda Alif bilan ekan, men siz bilan qola olmayman. Alif gapirayotganda nega e'tiroz bildirmading? Nega bularni men emas, Alif qilgan demading? O'zimni oqlash uchun Zeynepni yana bir bor xafa qila olmayman. Tushunyapsizmi? Bu sizdan ham, mendan ham muhimroq. Bu harakatlarimiz bilan hech narsaga erisha olmaymiz, buni bilasan. Zeynepni yolg'on ustiga yolg'on bilan aldayapmiz. Siz bilan qolsam ham hech narsaga erisha olmaymiz. Hammasi yana ham chalkashadi. Bilasiz, Alif katta kurash ochdi. Shuning uchun men ham qizimni yonida bo'lishim kerak. Xo'p, mayli. Bo'pti, ammo shuni bilki, Zeynepdan voz kechmayman. Sendan ham voz kechmayman. Hammasiga erishaman. Hammasi esiga tushadi, ko'rasan. Nima qilganini ko'ryapsan, to'g'rimi? Men uzoqlashtirish uchun qo'limdan kelganini qilyapman. U bo'lsa olib kelib burningni tagiga tiqadi. Jinni bo'lib qolaman. Hayot shunday g'alati. Bir soniyada ostin-ustun bo'lishi mumkin, hammasi tugadi deganingda yangidan boshlanadi. Nimalar deyapsan, Osman? Bir soat avval kiyimlaringni kiyib qalban yosharayotgan eding. Qizing bilan baxtdan sarmast oxudek chopayotgan deylar. Zeynep hozir mukofotini olgan bo'lardi. Koshki. Yuraklarimiz g'ururga to'lib, qo'llarimiz, kaftlarimiz yoriladigan darajada olqishlayotgan bo'lardik. Yo'q, shu turq sovuq qayerdan keldi? Bu uyga bemalol kelib ketishi meni asabimga tegyapti. Gapni qayerga burvording endi, Ali Usman? Adnanga burdim. Xo'sh. Aytmoqchimanki, endi bu nusxa damlani bahona qilib bu uyga kelishini istamayman. Sekin gapirsang-chi, ovozingni pastlat. Men istayman, Ali Usman. Na Damlani, na Adnanni ko'rishga ko'zim yo'q, bilmaysanmi? Uni aytmayapman. Nimani aytyapsan? Sen yuzma-yuz bo'lganingda xotiralaringga qaytmayapsanmi? Men shunga chidolmayapman. Ali Usman, buni keyin gaplashamizmi? Bu ishni keyin peyni yo'q. O'sha pista pochoqning bu uyga kirishini xohlamayman. Ali Usman, men ham charchadim, deyapman. Jonimiz xalqimizda, dardimiz boshimizdan oshib yotibdi. Mening birgina dardim bor. U ham bo'lsa qizim ichkarida yotibdi. Boshqa hech qanaqa dardim yo'q meni. Ammo seni boshqa darding bo'lsa, bor ket. Boshqasi bilan dardlash. Biz o'z o'rnimizni bilamiz, Alif. Kerak bo'lsa bilmaganlarga ham o'rgatamiz. Qizaloqim. Xola. Jonim. Odamning butun o'tmishi birdan yo'q bo'lishi mumkinmi? Hayotida ishonganlari, eshitganlari, hayol qilganlari ko'z o'ngimda hayotimni xuddi o'chirib tashlagandek bo'lishdi.
Men hammasini yo'qotib qo'ydim, xola. Men shu yerdaman. Yoningdaman. Hammasi o'tib ketadi, tushundingmi? Ular mening qahramonim edi. Na o'rtalarida ishq bo'lgan ekan. Na men o'sha muhabbat mevasi ekanman. Dadamning oilasi oyimni ham xohlashmagan ekan. Bugun esa mening dadasi ham meni istamayapti. Taqdirim xuddi oyimnikidek yozilgan ekan. Yo'q, unaqa emas. Unaqa emas. Bunaqa xayollarga o'zingni ishontirma. Seni baxting guldek ochiladi, qizim. Ko'rasan. Yig'lama. Inson qachon ulg'ayadi? Qachon o'zgarganini anglab yetadi? Qachonki ulg'ayishdan qo'rqsam, ipak qurti ko'z oldimga keladi. O'sha kichkina qurtning ko'zini qamashtiruvchi go'zal kapalakka aylanishi haqidagi mo'jizaviy hikoya menga kuch beradi. Ba'zan hayron qolaman. Pilla urar ekan, hayotida nimalar bo'lishini bilarmikan? O'zini mahv etgan o'sha yerning qanchalar muhtasham bir go'zallikka asos bo'lishini. O'ylayman, oxir oqibat xulosa qilaman. Biladi, ipak qurti o'z ipagiga ishonadi. Bittasi yoki o'ntasi, necha kishi ekanligining farqi yo'q. Sevganlarimizning hammasi bizning ipaklarimiz. Kunimizga qadar bizni himoya qilib kaftida tutgan ishonchli insonlarimiz mana shular. Ammo shunday ham inson qo'rqar ekan. Hayotida o'zgarish bo'lishini xayoliga ham keltirmay ulg'aygan, dunyoning sofligiga ishongan bola endi nima qiladi? Balki so'rash kerak bo'lgan savol shudir. Shunda ipak qurti yana xayolinga keladi. Muhabbat haqiqiy ta'm, haqiqiy Coca-Cola. Xayrli tong. Xayrli tong. Qara, senga nima pishirdim? Sog'ingandirsan? Hididan uyg'onib ketdim. Qo'llaringiz dard ko'rmasin. Osh bo'lsin. Qa,
Ana finjoningni tutchi. Hikoyang mukofot olibdi. Ha. Kecha taqdirlash bor edi, ammo bora olmadim. Nega hammasi birdan ostin-ustun bo'ldi? Qachon bunchalik nazoratdan chiqdi, bila olmay qoldim. Nazorat qilish o'rniga hammasini tushuntirganingizda edi bunaqa bo'lmasdi. Qarang, haqiqatni endi bildim. Sir saqlash yechim bo'la olmas ekan, to'g'rimi? Aytsam, o'zimni oqlagandek bo'laman. Jim bo'lish eng to'g'risi. Oqlashingiz kerak bo'lgan hech narsa yo'q. Ikki uch kun oldin jazoimni ham bekor qilishdi. O'qishga yana qaytdim. Rostdanmi? Jonim qizim, juda xursand bo'ldim. Chin yurakdan quvonib ketyapman. Oyi, o'tmishingiz. Menga aytganlaringiz hammasi yolg'on bo'lib chiqqani qalbimni o'rtayapti. Istalmagan bola bo'lganimni o'ylasam, hatto nafasim bo'g'zimga tiqilyapti. Men seni doim istaganman, Zeynep. Hamma narsadan seni afzal ko'rdim. Senga onalik qilish bu hayotda meni yashashga undadi. Ko'zingdan bir tomchi yosh oqishini hech xohlarmidim? Dadang seni borligingdan endi xabar topdi. Zeynep, eshitishi bilan sen bilan tanishishni istadi. Ammo men nima qilishimni bilolmay qoldim. Xo'sh, dadasi sizni nega xohlamadi? Qaysi odam o'z nevarasidan nafratlanadi? Qanaqa odam hali dunyoga kelmagan bolasini o'ldirishni istaydi? Qizim, bilmayman. Xo'p, siz nega taslim bo'ldingiz? Nima uchun dadamni topishga urinmadingiz? Urindim. Ammo aytdim-ku senga, dadang chet elga ketgan edi. Turkiyaga qaytganidan ham, uylanganidan ham xabarim yo'q edi. Sen uchun eng to'g'ri yo'l deb bilganimni qildim, Zeynep. Ammo o'xshamadi. Hamma narsani chalkashtirib yubordim. Seni asrab avaylash uchun eng ko'p men azoblandim. Sen meni kechirsang ham, men o'zimni kechira olmayapman. Lekin senga so'z beraman. Sen haqqing bo'lgan oila mehrini berish uchun qo'limdan kelganini qilaman. Qanday qilib, oyi? Ko'chib chiqishimiz uchun pul yig'ayotgandim-ku, esingdami? Yana ham ko'proq ishlayman. Agar sen hali ham istayotgan bo'lsang, orzuyimizdagi uyni, hayotni birgalikda qurishimiz mumkin, Zeynep. Xo'p, dadamchi. U nima bo'ladi? Axir uning o'z uyi, o'z oilasi bor. Xayrli tong. Xayrli tong, xolajon. Omlet qilib beraymi senga? Oyim pomidorli quymoq qilib berdi. Sog'ingandim. Uyg'otganingda o'zim ham qilib berardim. Bo'ldi, xolajon. Mana oyim pishirdi-ku. Yoqimli ishtaha. Rahmat. Agar xohlasang, har doim o'zim qilib beraman. Thank you.
خوش کلیب سیز ادمانگی خوش وقت بولین مالیکم خیرده خازر آلب کلیم داده قانه کلچه مالیکم ازم نین قانه کلی قال برگلیکتن آنش دقلمز قانه یور Bu qiz dadasi bilan nonushta qiladi. Mana. Qani, o'tir. Senga mana shu murabboli non. Qani? Endi men o'zim ham yeya olaman. Shunaqami? Meni qizim kap ketdi bo'lib qopti. Ofarin senga. Ha, oyim ham ruxsat berdi. Salom Adnan. Salom. O'zim qani? Biroz tobi qochdi, yotibdi. Dada, bilasizmi, oyim rosa yig'ladi. Biror muammo bormi? Hayoti uchun kuyib ketyapti. Seni ogohlantirgandim, ammo ahamiyat bermading. Politsiyachi amakilarning quroli bor-ku, oyim o'shani o'ynamoqchi bo'ldi. Keyin dadam bilan tog'am kelib qo'lidan tortib olishdi. Oyim esa o'yinimni buzib qo'ydinglar deb rosa xafa bo'ldi. Nevzat bey. Nima bo'lyapti? Qanaqa qurol? Aliyani nonushta qildir, keyin gaplashamiz. Sen kimsan ki meni tahdid qilyapsan? Kimsan? Xotinimga yuzma-yuz turishga qanday jasorat etding? Meni burchakka siqmoqchi bo'ldingmi? Chetin, men bolamiz uchun yoningga bordim, unday qilma. Jansu, o'sha bolani oldirasan demaganmidim senga, demadimmi? Deganding, dedim. Ammo pamosi yo'q, oldirasan Jansu. Oldira olmayman, Chetin. Nega tushunmayapsiz? Oldira olmayman. Tushunarli. Bir gap bilan kelisha olmaymiz. Unday qilmang, iltimos. Buni o'zing istating. Boshqa gapimni ikki qilmaysan, tushundingmi? Xotinimni bezovta qilmaysan. Qilmaysan! Sabit, qayerga tinchlikmi? O'g'lim yo'l bo'lsin. Qayerga ketyapsiz? Erim va nihoyat uy qidiraylik deyapti oya. Ijarachi bilan uchrashgani ketyapmiz. Chindan ham maydan. Rostdan ham ketasizlarmi? Menga qarang, meni yuragim charchadi. Endi sizlar ham chipqon bo'lmang iltimos. Sabit, o'g'lim iltimos. Oya, Sabitning qarori qat'iy. Hech kim meni yo'limdan qaytara olmaydi deyapti. Ana, o'zi shu yerda. Shunaqami xo'jayin? Bu yerda qolib dadamni azorlariga chidashga hech ham toqatim yo'q oya. Bu nima qilgani? O'z qizi bo'lmaganim uchun tarsaki tushirishga oz qoldi. Hadib turkilay verishi jonga tegdi. Qani ketaylik, ijarachini kuttirmaylik. Ko'rishguncha oyi. Nima bo'lyapti, Najmiya? Nima ham bo'lardi, Hasan?
Uyimda, quchog'imda hech kimni qoldira olmadingiz. Hammasi bir-bir ketyapti mana. Qarang endi Aydan bilan Sabit ham uy qidirgani ketishdi. Nega? Uy torlik qilayotgan ekanmi? Buyni hech qanday ekami yo'q, ammo ortiqligi bor. Siz ba'zan juda ham ortiqchilik qilyapsiz, chindan ham juda ham ortiq. Nonkor bular, nonkor. Yedirib ichirganimni bilmagan bo'lsa, ko'zlari ko'r bo'lishsin, oqibatsizlar. Bo'sholib ketaman. Oxiri ketaman. Qanday qo'li bordi bunga? Aqlimga sig'dira olmayapman. Senga shunday bo'lishini mumkinligini aytgandim, ammo ishonmading. O'zi menda nafaqat boshqalar uchun, balki o'zi uchun ham xavfli. Haligacha nega uyda olib o'tirganingizga hayronman. Qizingiz shifoxonada yotish kerak, o'ylab ko'rmayapsizmi? Bu haqda o'ylab ko'rmadi deysanmi? Axir o'zini keraksizdek his qilyapti. Ustiga ustak kasalxonaga yotqisak, qaytib o'ziga kela olmaydi. Tuzalsin deb butunlay yo'qotib qo'yishim mumkin. Hali haligacha shu yerda yashayapti Nevzatbek. Bo'g'ziga qurol niqtashdan qaytmagan odamning qo'lidan hamma narsa kelishi mumkin. Salaval Aliyaga nimalar qilganini o'zingiz ham bilasiz. Kechirasan. Ammo qizimni himoya qilishga majburman. Men ham qizimni asrab avaylashga majburman, kerak bo'lsa onasidan ham. O'zim bilan gaplashaman. Adnan, bilaman, jahling chiqqan. Ammo o'zlar bir paytlar suyukli xotining bo'lganini unutma. U hali ham qizining onasi. Biroz kechirimli va oqibatli bo'lishga haqqi bor. Qalaysan? Kecha bo'lib o'tgan ishlarni eshitib juda ham xafa bo'ldim o'zi. Ammo nimadir qilishim kerak. Aliya juda qo'rqib ketibdi. O'zim ham o'zimdan qo'rqib ketdim, Adnan. Doktorga borayotganding-ku. Kecha foydasi bo'lyapti deganding. Nima ta'sir qilib shu darajaga kelding? Hozir men uchun hatto nafas olishim ham ma'lol kelyapti. Kunduz kunlari yaxshiman, chunki Aliya bor. Birgalikda o'ynaymiz, ammo kechalari o'zimni yolg'iz his etyapman. Bo'lib o'tayotgan ishlarga men chiday olmayapman. Kasalxonaga yotishing kerak o'zim. Qizimiz uchun, o'zing uchun ham bunga jiddiy qarashingni istayman. Adnan, quloq sol. Kerak bo'lsa, har kuni doktor huzuriga borishim mumkin, ammo kasalxonaga yotmayman. Men qizimga onang jinni edi deyishlarga yo'l qo'ymayman. Bo'pti, mayli. U holda doktoringni kimligini ayt. Men ham borib o'zi bilan gaplashay. Menga qara, bu vaziyatda qo'limdan kelgan hamma ishga roziman. Adnan, bu mening shaxsiy ishim, tushundingmi? O'zim. Sen tuzalishni istaysan, to'g'rimi? Qizimizning sog'lom bo'lib o'sishi uchun munosabatlarimizni to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak. Shuning uchun ham doktor bilan gaplashaman o'zim. Iltimos qilaman. Bu safar o'jarlik qilma. Sochlaringni nimadir qildingmi? Yo'q. Kecha go'zallik saloniga bordik. Nimadirlar qilishdi. Shundan bo'lsa kerak har holda. Shunga jingalakmi? Sog'inganingiz uchun bo'lmasin. Sog'indim. Albatta, juda ham sog'indim. Jonim qizim o'zim. Erka to'yim.
Alev? Alo, Osman, qayerdasan? Restorandaman. İş tashvish degandek. Nima bo'ldi? Biror muhim ishing bor. Ertalab uyg'onsam ikkalasi Zaynab bilan Damla oshxonada gaplashayotgan ekan. Boshlarini boshlariga qo'yib. Men senga aytsam, bularning niyati uy joy qilib Zaynabni o'sha yerga olib ketish. O'ylab ko'r. Uchalasi Damla, Adnan, Zaynab bir uyda. Shunaqa sen bo'lishi mumkinmi? Qizni rasman mendan olish uchun reja tuzishyapti. Alev, bu yo'lni o'zing tanlading. Qizga tushuntirganlardan keyin nima bo'lishini kutganding. Nima qilishim kerak edi, Aliosman? Nima deyishim kerak edi? Qiz haqiqatni bilsinmidi? Xudo haqqi iltimos, bir maslahat ber. Nimadir qil, Zaynabni olib ketishmasin. Alev, shoshmasang-chi, tinchla. Quloq sol, boshingga nima kelgan bo'lsa, o'jarliging sababli keldi. Bo'pti, men ishlarimni hal qilib, yoningga yetib boraman. Sağ ol. Salom og'a. Alef opamni kutyapsizmi? Yo'q. Yigitlardan xabar olish uchun keldim. Erkinlik berib jo'natib yuboraman. Tinchlikmi? Sen Zaynabni olgan kelgan bo'lsang kerak. O'qishga ketyapsizlarmi? Barakalla. Og'a, ishlar shunaqa charkashib ketdiki, nima qilishimni bilolmayapman. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bilardingiz shunaqami? Hammasini opam uyushtirganini bilardingiz. Shuning uchun menga ko'p katta gapirma degandingiz. Shundaymi? Demak, bilibsan. Shuning uchun Alif bilmasin deyotgan edim. Bilib qolsa, hech ikkilanmay opangni o'ldiradi. Zaynab eshitsa, hech qachon qaytib yoniga yaqinlashtirmaydi. Olma pish demasdan og'zingni ochib qolaverasan. Faqatgina bu emas, og'a. Adnanning pochcham ekanligini Zaynabdan qanday sir saqlayman? Zaynabga qanday bu ishni qilaman? Bilib qolsa meni kechiradi deb o'ylaysizmi? Men ham unga yolg'on gapirgan bo'lib qolaman. Mard. Menga qolsa Zaynab dadasi bilan birga ekan, sen hozir ko'rinma. Eshitmadim, ko'rmadim deb bilmayman deb bemalol aytasan. Og'a, Zaynabga qanday yolg'on gapiraman? Eshitmadim, ko'rmadim, bilmayman. Lozim topsa, keyingi safar birgalikda boramiz, xo'pmi? Bugungi ishlaringdan keyin Aliyaning bu yerda qolishini istamayman. Adnan, menga unday qilma, qilma. Axir sen yo'qsan. Ustiga ustig Aliya ham yo'q bo'lsa, men nima qilaman? Yashashim uchun nimadir sabab bo'lishi kerak-ku, axir shundaymi? O'zlayam. Biror marta bo'lsa ham xo'p degin. Agar Aliya bu yerda bo'lmaganida, men o'zimni allaqachon o'ldirgan bo'lardim. Bo'yoqlarimni tayyorladim. Rasm chizishni boshlaylik. Boshlaymiz. Uchalamiz rasm chizamizmi? Yanagi safar, jon qizim. Keyingi safar. Yanami, uf. Hozir oying bilan rasm chiz. Kelganimdan keyin hammamiz birgalikda rasm chizamiz. Doktordan chiqqach xabar ber, xo'pmi? Taqdirlash marosimiga kelmading, betob bo'lding, yaxshimisan? Yo'q, yaxshi.
Xavotir oladigan hech gap yo'q. Yaxshi, yaxshi. Aytib qo'yay degandim. Mukofoting menda. Bugun o'qishga kelsang, o'zingga beraman. Rahmat, ammo bugun men o'qishga bormayman. Boshqa kun olarman. Bo'pti, yaxshi. Eshik qo'ng'iroq chalindi, bo'pti. Sen nima qilyapsan? Nega oyoq ostida o'rilishyapsan? Ishing yo'qmi? Ruxsat olganman, qizim bilan qolaman. Mart, xush kelibsan. Xush vaqt bo'ling, Aleva opa. Kir, kir ichkariga. Zeynep. Kir, qani kir. Qani sizlar ichkariga kirib gaplashinglar. Oyoq kiyimlaring. Barakalla. Zeynepni o'qishdagi do'sti shunaqami? Bu yerda nima qilyapti? Sevgilisi. Sevgilisi? Hmm. Shu bola Zeynepni sevgilisimi? Ha? Nega xabarim yo'q? O'z hayotingdagi ishq bilan band bo'lganing uchun bo'lsa kerak har holda. Siz nimalar qildim deb o'ylayapsiz? Nega bunaqa narsalarga ruxsat berdingiz? Zeynepga doim bir narsani uqtirganman. Zeynep hozir o'qish bilan band bo'ladi. Undan keyin bunaqa oshiq-mashqlik. Adnan bilan sevishayotganingda ruxsat so'radingmi? Demak, sevgida ruxsat so'ralmaydi. Gapni olib qochmang. Zeynepni o'qishga kirish uchun men nimalarni boshimdan o'tkazganimni bilasizmi? Dadam bilan qanchalar kurashganimni. Qizim menga so'z bergan. Siz osmondan tushgandek kelib, xayolingizga kelgan ishni qila olmaysiz. Yetara. Xuddi men u bilan sevishgan degandek. Bu sevgi bu. U hali bola. Hamma xohishlarga ruxsat beraverish bilan mehr ko'rsatilmaydi. Alif xonim, qizimga qanday mehr ko'rsatishni sendan o'rganmayman. Koshki o'rgansangiz. O'tmishda qilgan xatolaringizdan keyin yana ham e'tiborliroq bo'lishingiz, yana ham asrab avaylashingiz o'rniga qilayotgan ishingizni qarang. Chindan ham tushunarsiz odamsiz. Kecha hech narsa demasdan ketib qolibsan. Dadang bilan yolg'iz gaplashib olganing ma'qul deb o'yladim. Zeynep, uzr so'rayman. Damla, nimadir bo'ldimi? Yo'q. Hammasi joyida ham deya olmayman. Zeynepning hayotida ko'p narsa o'zgaribdi. Men esa eng oxir xabar topyapman. Shu qadar yuragim og'riyaptiki. Iltimos qilma. Hammasi o'tib ketadi. Hammasi iziga tushadi, xavotir olma. Hech narsa tuzalmaydi. Hech narsa avvalgidek bo'lmaydi. Bo'ladi, bo'ladi. Damla, faqat menga ishon. Zeynep uydami? Kirib o'tsam degandim. Uyda. Ammo istasangiz bir xabar bering. Bo'pti. Men hech kimga hisob berishga majbur emasman, Zeynep. Kimni sevishimning dadamga aloqasi yo'q. Unga aytadigan javobimni berdim. Uydan ketdim. Endi boshqa joyda yashayman. Dadam kelib butun hayotimni alg'o-dalg'o qilib yubordi. Men tufayli esa sen uyingdan quvilding, Mert. Ham gaplashgim keladi. Ham nima deyishni bilmayman. Aslida uni ham aybi yo'q ekan, bilasanmi? Unga ham nohaqlik qilishgan ekan. Alo. Zeynep qizim. Sen bilan gaplashib olishim kerak. Borib seni uydan olib ketsam bo'ladimi? Band emasmisan? Mayli. Bo'ladi. Shu yerga kelarkan. Men bilan gaplashishni istayapti. O'qishga bormaymizmi? Keyin gaplashsangiz bo'lardi. Mert. Men eshit, dadam bilan yangi rishta bog'layotganimda sizlarning munosabatingiz men tufayli buzilishini istamayman. Bir muddat ko'rishmasak yaxshi bo'lardi. Unaqa dema, Zeynep. Nima aloqasi bor? Ham hayotingdagi qaltis vaziyatda men seni yolg'iz tashlab qo'yamanmi?
Mert dadang meni taniydimi? Men haqimda hech narsani bilmay turib nega mendan bunchalik nafratlanadi? Gaplaridan juda xafa bo'ldim. O'zimni hech narsa bo'lmagandek tutolmayman. To'g'ri gapiryapsan, ammo Mert, iltimos boshqa yo'limga kelma. Iltimos. Yaxshi. Qanday xohlasan. Ammo bilib qo'y, sendan voz kechmayman. Mert? Nima bo'ldi, ketyapsanmi? Biror muammo bormi? Keyin gaplashsak bo'ladi, Malif opa. Mayli, mayli, xo'p. Zeynep? Nima bo'ldi? Mertga ko'rishmaylik dedim, xola. Ana bo'lmasa. Nega? Dadasiga qarshi chiqolmabdimi? Chiqibdi. Hatto uyini ham tark etibdi. Ammo unday qila olmayman. Dadasi meni xohlamaydi. Xuddi oyimni istamaganlaridek. Chindan ham ona bilan qiz taqdiri bir xil yozilar ekan. Bizni xohlamasliklari peshonamizga tavqilanat bo'lib yozilgan. Bo'lmasa, xuddi uy ijarasini to'lamasdan kirib oladigandek. Uy poyni unuting, xonim. Dadamlar bilan birga yashashga majburmiz. Yo'q, darrov voz kechmaymiz. Men endi o'sha uyda yashamayman, tushundingizmi? Hoziroq Adnan bega qo'ng'iroq qilasiz, ish so'raysiz. Nima deyman begona odamga? Qanaqa begona? Janingizni dadasi erta endin Damla bilan turmush qurishsa. Qardam xayol gapirma. Bu odam oilali, oilali. Men esa Damlaning akasiman. Uch tanga pul uchun g'ururimni yerga urmayman. Sizniki g'urur, meniki bo'lmag'ur gap, shunaqami? Siz boshingizni egmang. Uydagilarning hammasi meni ezg'ilashsin. Shumi sizni erligingiz, a? Shumi? Xudoyim, o'zing sabr ber. Doktor, ismi Jansu. Hushidan ketgan holda topilgan. Tanasida zarb izlari mavjud. Chilingan joylari ham bor. Ichidan qon ketayotgan bo'lishi mumkin. Nabiz elektorda yashaydi. Bizga voqea qanday bo'lib o'tganini aytib bera olasizmi? Uydan janjal ovozi eshitildi. Birozdan keyin bo'g'irsoq olib borgandim. Eshigi ochiq ekan. Darrov kirdim. Qarasam, yerda yotgan ekan. Yana yonida mana bu yotgan ekan, olib keldim. Yaxshi, biz shuni olaylik. Hujjatlashtiring. Qalaysan? Yaxshiman. Rahmat. Istasangiz kiring. Kelibsiz. Salom. Tinchlikmi? Sen ham ko'chib kelmoqchimisan? Qizimni olib ketishga keldim. Shuni gaplashamiz. Unaqa bo'lmaydi. Xola, meni ham aytadiganlarim bor. Opa, rahmat. Ya'ni xolasi bo'lib himoya qilmoqchi bo'layotganingizni bilib turibman. Ammo biz ham onasi bilan dadasimiz. Siz ikkalangiz tufayli bu qizni ko'z yoshlari tinmayapti. Buni nima qilamiz? Ha? Shuning uchun nimani gaplashsangiz shu yerda gaplashing. Xola, sizga xalaqit bermaymizmi? Shunaqa bo'lishi mumkinmi, qizim? Buyur, sen uying. Bemalol bo'l.
خوب ما؟ مادامی که خاله این معاما چکرمه سکن گپلشم از باب ده کچه اتمشته بولو بودکلر نیشتیم خاقسن جدا آغر بولو بودکن واقعیلردن خبرم یوغ ایده دیه اوزم ناقلی آلمیمن اوشا کچه دگی اشلرنین کپنی اسلی آلمیمن بنای چکه اویلمن اما گپم راست اسلی آلمیمن یرتلا بیغانب سامولیت که یگرگنمنو بلمن ازاق یلر قیتمیدگن بولو چیت الگی کتتم بولارنه نه سینه، نه آینگ نه خفه قلشمو چون ایتمه اپمن، اما قسمی چه من. اگر آینگ نه خامله دار بولگنه نبلگنم ده، اونه اصلا یالغز تشلب کتمستم. خوزر که چی نرسن ازگردر آلمیمن. Endi shu yerdaman. Istasang ham, istamasang ham. Meni kechirsang kechir, kechirmasang ham mayli. Seni yolg'iz tashlab qo'ymayman. Bu seni nomimga olishim uchun ariza. ایجارچی بلند هم گپلشتم شیرگی یقین اویلردن تاپ بیردم اگر استسایم ینگی هم راقلیک کلشی ممکن برگلیکتا تاپمز چونکی او شیرده آتا اوین بولده بلکه 18 یل کچتر اما قچان خاخلسن کلشین ممکن بولگن آتا مکانین بولده آتا لیگ دیب سین شنو چونه سم آتا لیگ قلش شدی بولی سم 18 یلدن که این چخب یک نامم گی آلمن یک اوی آل بیرم امش شو یول بلن وجدان اینه تینچ لیترماخ چمسن آبا، سیز ارلشمسنگیز چه؟ آنسی مین من قرار چقرش خوکونه قزم گی بیرم من او خام دادست آتالیک قلشو چون قولدن کلگن چه حرکت قلیبده خاله ایلت دماس رخصت بیرسنگیز آیم و دادم بلن یالغز گپلش بولش نستی من یخش قزم جانسو سنگی که این را قنگراخ کلمن علیف خانم، سیز مسیز؟ اوز اینگیز کم سیز؟ پلیچ سمامور خکن من جانسو خانم نین یقن مسیز؟ دوگان اسم من، گپرین ما بوده دوگان انگیز خاصر کسل خانه ده کس انگیز یخش بولرده نما بوده یخش ما؟ بونه کرگن انگیزدن سوی دکتر لبدن سوره ایسیز خب کت رحمت زینب من کتیب من
qayerga? Bir dugonamni tobi qochib kasalxonaga tushibdi. Zudlik bilan yoniga borishim zarur. Telefonim yonimda. Biror nima kerak bo'lsa qo'ng'iroq qil, xo'pmi? Xavotir olmang, biz yonidamiz. Xolajon shifosini bersin. Rahmat. Og'a, yangam shoshilgancha chiqdi. Nima qilaylik? Ahmoq kallar, nima qilaylik deganing nimasi? Ortidan borasizlar, biror nima kerak bo'lsa xabar berasiz. Tavba, tavba. Xo'p bo'ladi, og'a. Qani ketdik. Nima qilaylik? Bilaman. Shu topda hammamiz uchun juda qiyin. Nima bo'lgan taqdirda ham meni o'ylaganingiz juda yoqdi. Minnatdorman. Ammo iltimos, meni ham tushuning. Bo'lib o'tganlarni qabul qilishim uchun menga biroz vaqt kerak. Sizga nohaqlik qilishni istamayman. Ammo xafaman. Ayniqsa oyimdan. Istaganida ham topishi, gaplashishi mumkin emasdi. Afsuski bobong. Bilaman. Bilaman, bobom meni, ya'ni bizni istamagan. Ammo oyimdan meni yolg'onlarga ishontirib ulg'aytirgani uchun xafaman. O'zimni o'zim ertaklardagi chin muhabbat mevasi deya xayol qilmasdim. Hech bo'lmaganda hammasi haqiqiy bo'lardi. Zeynep, senga bo'lgan muhabbatim doim haqiqiy edi. Adolatsizlik qilyapsan. Mayli, ishonchingni suiiste'mol qildim. Ammo aytganlarim uchun pushaymon bo'lishimni kutma. Dadang g'oyib bo'lishini, boboing joningga qasd qilishini bilmasdan katta bo'lsang ham, bolaliging baxtli o'tishini istadim. Dadang sen uchun doim qahramoning bo'ldi. Hozir qarshingda tasavvuringdagi ota bo'lishga harakat qilyapti. Men ozroq o'ylab olishni istayman. Biroz aylanib kelaman. Zeynep, to'xta. Damla. Biroz vaqt berunga. Nima bo'ldi, o'g'lim? Uy topa oldingizmi? Qayerda? Ijarasi tillo narxida, oyi. Nima qilishni bilmayapman. Aydin esa ketaylik, ketaylik deb bezor qilib yubordi. Kelin haq, o'g'lim. Dadang hammamizni bezor qilib yubordi. Shuncha yil xizmatini qildim, oilam uchun tinmay yildim, yugurdim. Oxir-oqibat tushgan ahvolimizga qara. Quloq sol. Men o'ylab bir qarorga keldim. Endi chiday olmayman. Dadang bilan ajrashaman. Nima? Oyi, nimalar deyapsiz, xudo haqqi? O'ylab ko'ring yaxshilab. Yo'q. Qarorim qat'iy. Orqaga qaytish yo'q men uchun. Toqatimni toq qildi. Tavba, tavba. Qilayotgan ishingizni qarang, oyi. Shu yoshingizda qayerga ketasiz, nima ish qilasiz? Ehsabit, ehsabit. Sendek o'g'lim bo'la turib bir onangni sig'dira olmaysanmi? Oyi, men shunday dedimmi? Qarang, biz ham hech qayoqqa keta olmayapmiz axir. Siz nima qilsangiz qiling. Men ajrashaman. Sen esa buni yo'l yo'rig'i nima ekan o'rgan. Bo'lmasa, o'zim biror bir yo'lini topaman, tushundingmi? Ishdan qon ketish to'xtatadi, ammo hayoti xavf ostida. Bo'ynida og'ir jarohati bor ekan. Shuning uchun uxlatib qo'ydik. Alif, sen kecha xola ekanligini o'z og'zing bilan muhrlading. Zeynep uchun endi xolasi bo'lishdan nariga o'tolmaysan. O'zlim xonim Adnan beni shu yerga keltirish uchun o'yin o'ynagan ekan. Bolani och qolishiga ona sabab bo'lgan ekan. Bizning bilan ajrashishim Aliyaga qattiq ta'sir qildi. Shu yoshimda bularni men qabul qila olmayapman. Go'dak nima qilsin? Oyim siz bilan ajrashishni istayapti.
Yo bu oilani yana stol atrofida to'playsiz, yoki meni ham tomirim bilan sug'urib otasiz. Sendan ham hali buni hisobini so'rayman. Qayerda nimani gapirishni hech qachon o'rgana olmaysan. Seni turgan bitganing fisq-fasod.